Soyg'o'z Ostonqul hojibomizning tilla qush motor bilan keldi yuqoriga tuya. Tuya! Ana mahkam. Halol ikkinchi marra. Bir yil bir televizor 500 ming so'm borish, bir gilam 500 ming so'm qaytish. Teginmay qocha beqi. Ya. Ya teginma takaga. Yuqori marramizga birinchi marra yuqorisiga aziz do'stlar. Olmos polvon aziz do'stlar, Olmos polvon omon bo'lsin. O'rgut Soyg'o'z Ostonqul hojibomiz Said Zirochini Tilla qo'sh nomli mashg'ulotlari bilan omon bo'lsin. Tuya 500,000 so'mga tashladi. Said Zirochini tilla qushi bilan Olmos polvon qanday ekan? Olmos polvon 2 somon to'y. Kechqurun gruppada yomonlamanglarda Abdulla 2 somon qildi. Ey otvoz sizga ham talab. Ana ikkinchi marra bir televizor 500 borasiz, bir gilam 500 ming so'm bilan qaytasiz. Birinchi marra yuqorisiga Olmos polvon.